Nima sababdan dastur 60 kun parvarish qilinishi kerak? Azizlarim, yangi dastur bu yangi ekilgan urug' kabidir. Masalan, agarda siz tuvakka biron bir urug' eksangiz yoki bo'lmasam, ko'pincha ko'pchilik uylarida agarod qilishadi. Va mana shu yerda bodring, pomidor o'stirishadi. To'g'rimi? Endi e'tibor qaratinglar. Urug'ni ekkaningizdan so'ng bu urug' nihol bo'lib, barg bo'lib ko'tarilishni boshlaydi. Ya'ni harakat qilib, urug' yer yuziga barg bo'lib nihol chiqaradi. To'g'rimi? Va mana shu nihol chiqqan vaqtida siz nima qilasiz? Ya'ni agarda sizni agarod parvarish qilishda tajribangiz bo'lsa, birinchi qiladigan ishingiz mana shu yangi nihonni esingizda bo'lsa, cho'p tiqib, cho'pga bog'lab qo'yilar edi. Keyin esa mana shu cho'pga bog'langan nihonga mana shu cho'p unib o'sishiga yordam berar edi. Shu tariqa agarodda nihonni unib o'sib, rivojlanib, polis berishiga yordam beramiz. To'g'rimi? Xuddi shunday dasturlar ham. Siz yangi dasturni olganingizdan so'ng, sizning hayotingizda o'zgarishlar bo'la boshlaydi. Qandaydir imkoniyatlar ochiladi yoki bo'lmasam, kichik natijalar bo'ladi. Turmush o'rtog'ingiz yoki atrofdagi insonlar, boshlig'ingizni sizga munosabati o'zgarishni boshlaydi va mening shogirdlarim o'ylashadiki, bo'ldi, men dasturlandim, endi natija bo'laverar ekan, deyishadi-da, texnikalarni bajarishni to'xtatishadi. Va bu eng katta xato. Urug' endi nihol bo'lib barg chiqarganda uni o'z holiga tashab qo'ysangiz nima bo'ladi? Birinchi shamol, birinchi yomg'ir, birinchi izg'irin bu nihonni barbod bo'lishga olib keladi. To'g'rimi? Shamol nihonni qo'porib tashlashi ham mumkin. Shunday ekan azizlarim, siz dasturni olgan vaqtingizda endi natijalarga chiqqan vaqtingizda siz u nihonni avaylab, asrab, parvarish qilishingiz kerak bo'ladi. Bu esa vaqt talab qiladi. 21 kun hayotiy dasturlar, 40 kun ajdodiy dasturlar, 60 kun taqdiriy dasturlar. Shunday ekan azizlarim, siz texnikani bajargan vaqtingizda kamida 60 kun bitta texnikani bajarishingiz kerak. Shunda siz aniq, to'liq dasturlanasiz va bu dastur sizni umringizni oxirigacha sizga foyda keltiradi. Chunki siz 5 yoshingizda, 6 yoshingizda olgan dasturlar hozirgacha sizni hayotingizni boshqaradi. To'g'rimi? Masalan, siz 5 yoshingizda dadangizdan xafa bo'lgan bo'lsangiz, "Meni otam sevmas ekan" deb butun umr otangizni sevgisiga, sevgisini olishga harakat qilib yashaysiz. To'g'rimi? Bu degani, o'sha yoshligingizda olingan dastur sizni hayotingizda hozir muhim o'rin, muhim rol o'ynayotganini tasdig'i bo'ladi. Xuddi shunday, siz hozir mening mualliflik uslubim, life focus uslubim orqali olgan dasturlaringiz sizni hayotingizda butun umr sizga xizmat qiladi. Chunki dasturlar yaxshilab tomir qo'yib, o'rnashib olgandan keyin ular ming yillik daraxt sifati bo'ladi. To sizni umringizni oxirigacha yetadigan darajada sizga xizmat qilishadi. Shunday ekan, 60 kun bitta dasturni olishingiz uchun siz texnikalarni, yozma vazifalarni, affirmatsiyalarni bajarishingiz, aytib yurishingiz kerak.
Шунда сиз эккан урух нихол болады, дарахтга айланады, мева берады ва сизни ҳаётингизда гўзал ўзгаришлар кириб келишига ёрдам беради. Шундай экан, азизларим, 60 кун дастурланиш жараёни жуда ҳам муҳим жараён ҳисобланади. Ва мен ўйлайманки, бугунги дарсликдан сўнг сизлар техника, ёзма машқлар, аффирмациялар муҳимлигини тушуниб етасиз ва ҳар бир вазифани ўз вақтида керакли айтилгандек қилиб бажаришга ҳаракат қиласиз. Ахир, бу сизнинг ҳаётингиз ва сиз ўзингизни ҳаётингизни ўзгартириш учун ҳаракат қилишингиз керак. Шунда сиз ғолиб бўласиз, азизларим.